Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va O'zbekiston telekanalining hamkorlikdagi loyihasi Yuridik klinikaning navbatdagi soni. Va biz o'z an'anamizga sodiq qolgan holatda har oyning oxirgi yuridik klinikaning ikkinchi sonini, demak, biz mehnat qonunchiligiga bag'ishlaymiz. Nimaga deganda, aynan mana shu yo'nalishda sizlardan kelgan savollar nihoyatda ko'p va biz bu haqda qancha ko'p gapirmaylik, baribir sizlardan kelayotgan savollarga ba'zida javob bera olmay qolyapmiz. Va bugun ham Telegram bot kanalimizga kelgan savollarga javob berish uchun soha mutaxassislarini ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Hurmatli ekspertlar, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Agar e'tirozlar bo'lmasa, biz mehnat qonunchiligida belgilangan o'sha har bir matimiz fuqaroni huquqlari bo'yicha ko'p marta gaplashganmiz-ku, lekin Telegram bot kanallariga kelayotgan savollarga javob berish asnosida o'shalardan ham qo'shimcha ravishda javob berib o'tsangizlar, shuning uchun agar e'tirozlar bo'lmasa, men to'g'ridan-to'g'ri savollarga o'tsam. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, Telegram bot kanaliga sizlardan kelgan savollarni o'qiyman va javob beramiz. O'rindosh sifatida nechtagacha joyda ishlashim mumkin deb savol berilyapti. Kim? Savolga men javob beraman. Davlat mehnat inspektoriman, Bandlik vazirligi, Qumurotov Jahongir ism familiyam. O'rindosh sifatida ishlash Vazirlar Mahkamasining 297-sonli qaror bilan tartibga solinadi. Qaror bilan nizom tasdiqlangan. Bu yerda o'rindosh har bitta xodim o'rindosh asosiy qismi ajratib ko'rsatilgan. Jami hisoblaganda 1,5 stavkagacha ishlash mumkin. Bundan vrachlar istisno, shifokorlar istisno. Bu 920-sonli Vazirlar Mahkamasi qarori bilan alohida tartibga solingan. Oddiy holatda 1,5 stavkagacha ishlash mumkin. 1 stavka asosiy, yarim stavka o'rindosh sifatida. O'rindosh bu endi haligi xalq tilida aytganda mehnat daftarchasini yurg'izgan holatda, to'g'rimi? Mehnat shartnomasini tuzgan holatda. Mehnat daftarchasi bitta xodim uchun bitta ochiladi. Agar mehnat daftarchasiga xodimni asosiy ish joyida bir stavka roziligi bilan, xodimni talabi bilan o'rindoshlik asosida ishlayotgan joyini ham qo'shib qo'yish mumkin yozuvni. Shuni nazarda tutyapman. Asosiy joyda saqlanadi mehnat daftarchasi, asosiy joyda yuritiladi. O'zi o'rindoshlik ham ikki xil bo'ladi. O'rindosh, tashqi o'rindosh va ichki o'rindosh. Ichki o'rindosh hammaga ma'lum, o'sha tashkilotda o'zida ishlanadi. Tashqi o'rindosh boshqa tashkilotga o'tadi. Endi ko'pchilik amaliyotda kuzatiladigan holatlar bor. O'rindoshni rasmiylashtirishda Adliya vazirligidan ro'yxat o'tkazilgan 24-17 sonli buyruqni ko'pchilik xabari yo'q, bilishmaydi. O'sha 24-17 ga asosan o'rindoshlik asosida yoki bo'lmasa tashqi ichki o'rindoshda ishga kirayotganda ma'lumotnoma shakllari bor. O'sha ma'lumotnomani olib borganda ish beruvchi uni qabul qilib ichki yoki tashqi o'rindoshga qabul qilish kerak o'sha ma'lumotnoma asosida. Siz hozir fuqarolik shartnomasini nazarda tutmayapsizmi? Fuqarolik shartnomasini nazarda tutmayapman. Ikkalasi ham mehnat shartnomasi asosida bo'ladi. O'sha 297-sonli nizom bilan o'rindoshlik asosida ishlamaydigan ishlar ro'yxati ham belgilangan. Hozirgi o'qituvchilarchi, o'qituvchilar ham o'rindoshlik asosida ishlashi mumkinmi? Xo'p, o'qituvchilar ro'yxatda ko'rsatilgan holati bor edi, to'g'rimi? Bu oliy ta'lim yoki maktab bo'lishi mumkin. Cheklov faqat nizomda bor, 4-chi bandida ko'rsatilgan. Aynan kimlar ishlolmasligi bo'yicha, masalan, davlat boshqaruv organlarida tarkib rahbarlari, o'rinbosarlari, tarkib bo'limi boshliqlari o'rindoshlik asosida ishlash cheklanadi. Bundan qonunchilikda belgilangan holatlar mustasno. Demoqchi bo'lganim, o'rindoshlik asosida 1,5 stavkagacha ishlash mumkin. Keyin qaysi holatda ishlaydi, qaysi holatda ishlamasligi bo'yicha o'sha nizom o'zida batafsil oddiy sodda tilda tushuntirib berilgan. Demak, men bilishim bo'yicha mana shu murojaatchimiz o'zlari faoliyat yuritadigan asosiy ish joylardagi kadrlar bo'limi mudirasiga uchrashib ham bu savolga javob olsalar bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi. Yoki bo'lmasam ba'zi kadrlar mudirlarimiz bizni qo'rqitib qo'yishadimi? Yo'q, siz bizni asosiy ishda ishlaysiz, boshqa joyda ishlashingiz mumkin emas degan gaplar ham bo'ladimi? Endi o'rindoshlik asosida ishlash bitta narsa nazarda tutish kerakki, asosiy o'rindoshlik
ishida ishlagan ish vaqti aniq ko'rsatilishi kerak shartnomasida. Ya'ni u asosiy ishi soat 9 dan 18:00 ga qadar bo'lsa, uni o'rindosh qachon ishlaydi, nima bo'ladi? O'shanga u ish beruvchi bilan kelishuv bo'lish kerak. Qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, o'sha tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, marhamat bizani hudud o'zining tegishlilik bo'yicha hududiga murojaat qilish mumkin. Bandlik bo'limlariga, o'sha har birta bandlik bo'limida davlat mehnat huquqi inspektorlari bor. Ular batafsil tushuntiradi, muammosi bo'lsa, yechim bo'yicha, masalan, ish beruvchi bilan bog'liq qanaqadir muammolar bo'lsa, amaliy yordam ko'rsatadi. Qo'shimchangiz bor? Shuncha mana ish vaqti rejimiga to'g'ri kelish kerakda. Mana siz aytib o'tdingiz, kadrlar inspektor tomonidan e'tiroz bo'lishi mumkin. Chunki aytish mumkin, xo'p, sen bu yerda 9 dan 6 gacha ishlasang, u yerda qachon borib ishlaysan? Shunga ikkita tashkilotda ham agar tashqi o'rindoshlikda ishlaydigan bo'lsa, ish rejimiga to'g'ri kelish kerak. Ikkita joyda ishlagan holatda. Masalan, o'qituvchilarda, masalan, davlat boshqaruv organi xodimlari asosan 9-gacha, 6-gacha 8 soatlik ish uni imkoniyati bo'lmasligi mumkin, lekin o'qituvchilarda bilamiz, maktablarda soatiga qarab, masalan, 4-gacha, 3-gacha yoki qaysidir kunga, obedgacha yoki obeddan keyin olgan darslari bo'lgan bo'lsa, unaqa holatda umumiy 1,5 stavkagacha ishlashi mumkin. Masalan, o'sha maktab o'zida ham yo'q-a 2 stavkaga. Bular aytib o'tdilar, 2 stavkagacha faqat vrach xodimlarga. Unda ham ba'zan adashmovchilik bo'ladi tibbiyot xodimlari. Tibbiyot xodimlari hammaga tegishli deb hisoblaydi, masalan, hamshiraga yoki sanitarka deymiz, ularga tegishli emas, faqat vrach xodimlariga. Faqat oliy ma'lumotli tibbiyot xodimlarining ham toifasi bor. Vrachlar, kichik tibbiyot xodimi, o'rta tibbiyot xodimiga bo'lingan. Aynan vrach xodimlariga tegishli 2 stavkagacha ishlash mumkinligi. Nazarimda to'liq javob berildi, rahmat. Keyingi savol, 3 ta joyda ishlayman. Asosiy ish joylarimdan tashqari shartnoma asosida ishlaydigan joylarimdan ham soliq ushlab qolishadi. Shu to'g'rimi deb so'ralyapti. Xo'p, rahmat savol uchun. Bu hozir endi soliq, daromad solig'i bu mehnat munosabatiga to'g'ridan to'g'ri bog'liq emas, lekin qo'shimcha sifatida aytib o'tib ketaveraman. Bu soliq ushlab qolishi jismoniy shaxslar, o'sha yuridik shaxslarda soliqlar bor, belgilangan tartibda, masalan, olingan daromadiga nisbatan qo'yiladigan soliq. Foyda solig'i, daromad solig'i degan. O'sha soliq olayotgan daromadidan soliq qo'yadi. U qayerda ishlayotgan bo'lsa, topayotgan daromadi ofitsialni o'sha ko'rsatilgan mehnat shartnomasi asosida ishlayotgan bo'lsa, soliq ushlashi bu qonunchilikka zid emas. Tabiiy holat. Demak, har 3 ta joydan ham, demak, daromad solig'ini ushlab qolishi bu qonunchilik bo'yicha ham to'g'ri. To'g'ri. Soliq kodeksining 371 moddasida mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlardan soliq ushlanishi belgilangan. Ana shu daromadlarga nima kiritilishi o'sha kodeks, soliq kodeksida belgilangan 371 moddasida. Keyin yil oxirida tushunishim bo'yicha agar har 3 ta joydan bular soliq to'laydigan bo'lsa, deklaratsiya to'ldirishga hojat qolmaydi, to'g'rimi? Endi deklaratsiya bo'yicha javob bera olmayman, sababi deklaratsiya qaysi holatda to'ldiriladi, nima bo'ladi, bu bevosita soliq qonunchiligi bilan tartibga solinadi. Bizada shu opa aytganda, o'sha soliq kodeksiga asosan topayotgan daromadidan soliq ushlab qolinadi. Tushunarli. Hayfsan olgan xodim qancha vaqtgacha mukofot pulidan mahrum etiladi? Javob beraman. Hayfsan o'zi 1 yilgacha belgilanishi mumkin. Mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar 2 turga bo'linadi-da. Mehnatga haq to'lash tizimiga kiritilgan va mehnatga haq to'lash tizimiga kiritilmagan daromadlarga kiritiladi. Agar mehnatga haq to'lash tizimida kiritilgan mukofot turi bo'lsa, uni hayfsanda ham berish mumkin. Agar ya'ni bu 1 yilda agar 11 tamimiz bo'lsa, shu nazarda tutilyaptimi? Ha, lekin bayram o'zi mehnat kodeksida ham ko'rsatilganki, mehnat natijalari bilan bog'liq bo'lgan mukofot turlarini berish mumkin. Masalan, shuni oddiyroq tilda aytsak, oddiyroq tilda aytadigan bo'lsak, bayram
pullari, mukofot pullari desek, masalan bayramlarga. Mana mustaqillik bayrami, konstitutsiya bayrami shu nazarda tutilyaptimi? Ha, konstitutsiya ular berilmasligi kerak hayfsanda, chunki ular mehnat natijalari bilan bog'liq bo'lmagan mukofot turiga kiritiladi. Hayfsan olgan xodim qanaqa mukofot olishi mumkin? Bu ya'ni o'zini kasb bayrami bilan bog'liq mukofotmi, qanaqa u, qaysi mukofotlar? Mehnatga haq to'lash tizimiga kiritilgan bo'lsa, keyin bu masalalar o'sha mehnatga haq to'lash bilan bog'liq o'sha nizomlarda belgilanishi kerak har birta tashkilotda o'zida. Chunki mehnatga haq to'lash nizomi ham har bir tashkilotda tasdiqlanadi. Shu nizomda belgilanishi kerak. O'sha hayfsanda qanaqa mukofot turlari beriladi? Hayfsani borlar yoki mashaqa holatlar nizomda belgilanishi kerak. Uzr, savolni javobini u darajada tushunmadim, bilmadim. Ehtimol tomoshabinlar tushungandir. O'zim uchun aniqlik kiritmoqchiman. Ya'ni mana xalq tilida tekushiya premiya deydi. Har oyda o'sha ba'zi bir tashkilotlarimiz oyligi kamligi hisobidan o'sha xodimlariga oyma-oy mukofot pullari berib boradi. Bu bayram bor yoki yo'qligidan qat'i nazar. O'zini ichki daromaddan kelib chiqqan holatda. Mana shu hayfsan olgan xodimga ham hayfsan olganiga qaramasdan shu berib boriladi demoqchimisiz? Mana mehnat natijasi bilan bog'liq bo'lsa, masalan, sizda ustama bor. U ustamangiz sizga ish haqingizga qo'shimcha tarzda qo'shimcha ishlaganingiz, yaxshi ishlaganingiz uchun berilishi mumkin. Bu mehnat natijangiz bilan bog'liq bo'lgan mukofot turi hisoblanadi. Demak, hayfsani bormi yo'qmi? Buni berishi mumkin. Lekin bayram mukofotlari, kasb bayrami bilan bog'liq, yubileylar bilan bog'liq bo'lgan mukofotlari berilmasligi maqsadiga muvofiq. U chunki mehnat natijalariga asoslanmagan. Hayfsan bir yilgacha cho'ziladi, deyapsiz. Lekin uni olib tashlash, qisqartirish yoki olib tashlash bir yillik kutmasdan ham amalga oshiriladi. Albatta, bir yil ichida uni ish beruvchining vakolati bor, o'sha hayfsanni olib tashlash. Bir oydan keyin bekor qilish ham mumkinmi? Shunaqa narsa. Bir kundan keyin. Bir yilgacha maksimum muddat belgilangan. Agar hech kim uni yetmaydigan bo'lsa, bir yildan keyin uni yetish shart emas, o'zi avtomatik yechilib ketadi. Unga yetish bo'yicha alohida buyruq yoki nimadir rasmiylashtirish shart emas. Lekin shunaqa joyi bor, qonunchilikda masalan cheklov yo'q. Masalan, hayfsan berib turib, ertasi kun yoki bir haftadan keyin yechib yuboradigan bo'lsa ham, hech qanaqa bu yerda qonunchilikka zid joy yoki to'sqinlik yo'q. Demak, uni rahbariyat hal qiladi. Rahbariyat hal qiladi sizni o'zingizni anaqangizga qarab. Tirishqoqligingizga tushunarli. Xo'p, men o'qituvchiman, bilim yurtida dars beraman. Yaqinda o'quv yili boshlanadi. Menga dastlabki 3 oyda dars qo'yib berishmaydi. 2 semestrda esa bir kunda 7 paragacha dars qo'yishadi. Jadval tuzishdagi bunday kamchilikdan ochig'i ko'pchilik norozi. Qayerga murojaat qilsak bo'ladi? Rahmat. Bu mehnat nizolari bilan bog'liq har qanday murojaatlarni yuqorida ham aytib o'tib ketdim. Bevosita bizani tegishliligi bo'yicha hududga murojaat qilish mumkin. Ya'ni bandlik, kamag'allikni qisqartirish bandlik bo'limlari bor har bitta tumanda. Bu yerga murojaat qilish mumkin. Bu yerda mehnat taqsimotini mehnat tashkil etishdagi taqsimot, ya'ni buzilganda ish beruvchi tomonidan qanaqadir g'ayriqonuniy xatti-harakatlar sodir etiladigan bo'lsa, inspektor joyiga chiqadi, o'rganadi, holat bo'yicha batafsil tushuntirish beradi. Masalan, to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, qonunchilikka asoslanib to'g'ri qilinganligi bo'yicha tushuntirish beradi. Agar noto'g'ri qilgan bo'lsa, bizani o'zimizni nazorat tadbirlarimiz bor. Masalan, yozma ko'rsatma kiritadi, boshqa narsa qiladi yoki yakka mehnat nizosi yoki jamoaviy nizo bo'ladigan bo'lsa, xodimni o'sha bergan fuqaroni manfaatida sudga da'vo arzi kiritib beradi. O'zi umuman mana shu masala bilan bog'liq bizda murojaatlar ko'pmi? Chunki biz ko'p eshitamiz, maktabda ham menga dars qo'yib bermaydi, direktorning tanishi, o'zlariga yaqin odamlarga ko'proq dars qo'yib berishadi, bu oyligimga ta'sir qiladi degan gaplarni ko'p eshitamiz. Endi bu murojaatlar har doim bo'lmaydi, har doim o'sha mabodo masalan 1-2 bo'lib qolgan holat bo'lganda ham shaxsiy adovat bilan masalan direktor rahbar bilan shaxsiy adovatga borib qolib, masalan sudlashib, sudda yutib chiqqan holatlar bor. Shaxsiy adovat sabab bo'lgan holatni masalan bitta holatni bilaman. Sudlashib, xodim manfaatida sudga berganmiz, sudda xodim tiklanib, haqiqatda sud tomonidan qaror chiqarilgan, xodimga oldingi ish
ish o'sha dars soatlari qaytarib berilishi bo'yicha sud qaror chiqarib bergan. Shunaqa bitta holatni bilaman. Unaqa ko'p tushadigan murojaatlar turkumiga kirmaydi bu. Endi ko'p o'qituvchilarimiz ehtimol dard ichida bo'lishi mumkin va hozir murojaat qilsam, ertaga rahbariyat men bilan teskari bo'lib qoladi, shu ishimdan ham ayrilaman degan andisha ehtimol bordir yoki qo'rquv bo'lishi mumkin. Demak, lekin ko'rib turibmiz, bu yerda o'sha nima deydi? Posangini baravar ushlab turish degan holatlar, demak, qaysidir maktablarimizda yoki qaysidir ota-onalarda buzilayotgan ekan va bu ham o'sha mehnat qonunchiligi bilan bog'liq va bu albatta o'sha rahbariyatni, o'sha hammani bir xil ushlab turishi bilan bog'liq jarayon ekan. Agar bizni ko'rib turishgan bo'lsa, tegishlicha xulosa chiqarishsa yomon bo'lmas edi. Xo'p, men maktabda o'qituvchiman. Mana yana bir o'qituvchimiz murojaat qilyaptilar. Bizga 50 kundan ortiq mehnat ta'tili beriladi. Biroq iyul oyi maktabning ta'miri bilan o'tib ketadi. Ya'ni ta'mir tugagunga qadar maktabga qatnashga majburmiz. Bu yerda bizning mehnat huquqimiz buzilmayaptimi? Savol tushunarli. Savolga javob beradigan bo'lsak, u ta'til vaqtida xodim o'zi mustaqil o'zini dam oladigan vaqt hisoblanadi ta'til. Ta'til vaqtida ishga chaqirish yoki ta'mirga nisbatan qanaqadir majburlov ta'mirlashda, masalan, qayerdir o'qlaysan, qayerdir qilasan, g'isht tashiysan yoki shunaqa holatlar bor, yaqinda ham uchrab turgan, agar ijtimoiy tarmoqlarda kuzatgan bo'lsangiz, Andijondagi holatda majburiy mehnatga jalb qilganligi bo'yicha inspektorlar tomonidan jarima qo'llanildi majburiy mehnat holati bo'yicha. Bunaqa holatlarda, masalan, sirozu bizani ishonch telefonimizdan bor, kambag'allikni qisqartirish bandligi vazirligini 1282 raqamli qisqa raqamli ishonch telefoni bor. Shunaqa murojaatlar, shunaqa chaqirib jalb qilayotganlik holatlari bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Buni biz o'rganib chiqamiz. Ta'til vaqtida ishga chaqirib o'sha ta'mirga oid ishlarni qilishga majburlayotgan bo'lsa, bu bevosita majburiy mehnat deb baholanadi. O'sha yo, lekin to'xtang, mana shu joyda bir narsada, mana siz ham o'quvchi bo'lgansiz, biz ham maktabda o'qiganmiz. Endi nima deydi, iyun oyida yuqori sinflarning imtihonlari masalan iyun oyini o'rtasigacha davom etishi mumkin, 15-20-iyunlagacha davom etishi mumkin. Har bitta o'qituvchi o'zini sinfini ta'miriga o'zi javobgarda baribir, xohlaysizmi, xohlamaysizmi. Bilamiz endi u ta'tilda, lekin o'zini sinfini ta'miri tugaguncha baribir qatnaydi-ku. Bu yerda masalan majburiy mehnat deyishga haqqimiz bormi bu narsani? Haqqimiz qaysi ma'noda bor? Bizada xodimi lavozim majburiyati bor. Har bitta xodimi lavozim majburiyati bor. Lavozim majburiyatidan tashqari har qanday ishni, xizmatni bajartirish bu majburiy mehnat deb baholanadi. Xo'p, unda sinfni qachon ta'mir qilish kerak va unga kelib o'quvchini qo'yib qo'ymaydi-ku, masalan, san tepasida turganda. Sinfni ta'mirlash, maktab remontiga qarash, bu boshqa moddiy texnik bazasi bilan ishlaydigan alohida, masalan, qaysidir xodimi vazifa funksiyasiga kiritilgan bo'lishi mumkin. U xodimga hozir dars berish bilan bog'liq, unda lavozim majburiyatiga kiritilgan. Unga ta'miriga qarash, hozir ta'mir uchun unga masalan, qaysidir xona ta'mir bo'lmagan, intizomiy jazo ko'ramiz desa yoki boshqa narsa, bu hammasi bu xodimni lavozim majburiyatiga kirmagan ishni majburlash hisoblanadi. Ya'ni majburiy mehnatga jalb etish hisoblanadi. Agar siz to'g'ri tushungan bo'lsam, maktablardagi o'sha xo'jalik ishlariga javobgar bo'lgan shaxs maktabdagi jami ta'mirlashlar, sinf xonalar hammasiga o'sha qarash kerakmi shunda? O'sha kimni lavozim majburiyatiga kiradigan bo'lsa, o'sha qarash kerak bo'ladi. Lekin u bir o'zi shuncha ishni masalan nazorat qila olmaydi-ku. Endi hozir qonunchilikdan va masalan agar men sinf rahbari bo'ladigan bo'lsam, meni sinfimda 25 nafar o'quvchi o'qiydigan bo'lsa, u sinfning ta'mirlangan, ta'mirlanmaganligi ko'proq manfaatdorman undan. Va tabiiyki, ta'til kutiladi, ta'tilda qilinadi. Masalan-da, to'g'ri tushunib turibman. Bu yerda hozir lekin bir narsa borki, 50 kundan ortiq mehnat ta'tili beriladi, deyapti-da. 56 kun mana. 50 kundan ortiq deb mana o'zlari ham aytyapti, 56 kun. Ta'mir davom etsa 15 kun davom etar. Lekin tushunyapman, bu yerda mehnat qonunchiligi buzilyapti-ku, lekin masalani ikkinchi tomoniga ham qarashimiz kerakmi deb o'ylayman-da masalan. Yo, masalani ikkinchi tarafi, hozir siz yaxshi xonada talab o'sha narsani aytyapsiz. Hozir masalan ikki xil holat, boshqa tangani boshqa tomoni ham bor. Masalan, siz dam olish kuningizda masalan qanaqadir ishlaringiz rejalashtirasiz, boshqa narsa qilasiz. O'sha holatda ishingizni qilib turgan bo'lsangiz yoki nimadir u direktor chaqirib
o'zi xonangni remontiga qaraysan bo'lmasa senga dars bermayman yoki boshqa narsa har xil holat bo'ladi. Siz borib qatnasha oladigan holatingiz bo'ladi, qatnasha olmaydigan holatingiz bo'ladi. O'sha holatda masalan vaqti bo'lsa yoki boshqa narsa bo'lsa siz aytgandek borib qatnasha bu nimasi yomon degan narsa, lekin tanganing boshqa tarafi ham bordi. Undan kelib chiqadi masalan, shuning uchun qonunchilikda aniq belgilab qo'ygan xodimni lavozim majburiyatiga kirmaydigan ishlarni bajartirish taqiqlanadi. Buni qonunchilikda belgilab. Xo'p, hozir mana bu murojaatchimiz qayerga murojaat qilsin? Mana huquqim buzilyapti-ku deb so'ralyapti-da, qayerga murojaat qilsak? Direktorga borib shikoyat qilandimi? Direktorga o'zi direktor chaqirib turib qilgan bo'lsa, unga masalan mayli oldidan o'tsa bo'ladi, mana shunaqa shunaqa holat, menda imkoniyatim yo'q, qatnasha olmayman yoki agar shunaqa holat takrorlanadigan bo'lsa muvozo qiluvchi organga vakolatli organga murojaat qilishga majbur bo'laman deb oldidan o'tib qo'ysa, agar shunda ham agar majburlash yoki boshqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, yuqorida aytgandek o'sha bandlik bo'limiga borib yoki bo'lmasa ishonch telefonlari orqali murojaat qoldiradigan bo'lsa, biz holatni o'rganib chiqamiz va xulosani beramiz. Tushunarli. Xo'p, mening ishxonam 21 kun ta'til beradi, biroq bir tanishim 35 kun mehnat ta'tiliga chiqdi. Yoshimiz 1. Har ikkimiz ham davlat idorasida faqat turli tashkilotlarda ishlaymiz. Ta'til kunlari qanday hisoblanadi? Hammamiz xabarimiz bor, o'tgan yangi tahrirdagi mehnat kodeksi qabul qilingan. Mana shu mehnat kodeksida 21 kalendar kun deb bu minimal ta'til kuni belgilandi. Hamda minimal ta'til kundan tashqari yana qo'shimcha ta'tillar bor. Buni masalan ish stajiga qarab, yangi tahrirdagi mehnat kodeksida ish staji bilan bog'liq bo'lgan ta'til turi kiritildi. Ya'ni kim bitta tashkilotda yoki bitta tizimda har 5 yil ishlaganiga 2 kun qo'shiladi. Lekin maksimal 8 kun. 20 yil ishladingiz, 30 yil ishladingiz, masalan 10 yil ishladingiz 4 kun, 5 yil ishladingiz 2 kun. 2 kun va hokazo, mana shunaqa yoki qo'shimcha yana ta'tillar bor. Buni har bitta tashkilot o'zini jamoa shartnomasida belgilashi kerak. U o'zini o'sha vakolatiga o'sha ish beruvchi o'zi belgilaydi. Yo, lekin faqat mana minimaldan bu... minimaldan kam bo'lmasligi kerak mehnat kodeksini, mehnat qonunchiligini talabi. Demak 21 kun ham ta'til bersa bo'ladi. Albatta. Agar va mana bu yangi mehnat qonunchiligiga kiritilgan o'zgarishni agar kelsa, misol uchun u 2 yil ishladi. 2 yillik ish staji bor shu tashkilotda. U boshqa tashkilotlarda ishlab kelayotgan bo'lishi mumkin, lekin bu tashkilotga 2 yildan beri ishlayapti. Tizim boshqa, tashkilot boshqa. Unga qo'shimcha stajlar qo'shilmaydimi? Staj uchun berilmaydi. Chunki o'sha Mehnat kodeksi 220-moddasida o'sha tizimda yoki bitta tashkilotda deyilgan joy bordi. Lekin boshqa tashkilotlar inobatga ham olishi mumkinmi? Aytaylik, 1 yillik, 2 yillik xodimni ham inobatga olib, shu tomonini ham o'sha ko'proq yangi mehnat tahrir qonunchiligi bo'yicha 8 kungacha qo'shib berish ham mumkin. Ha, bu buni jamoat ichki lokal hujjatlarda belgilash mumkin. Boshqa tashkilotda ishlaganini inobatga olinishini belgilash kerak o'zini. Demak, to'g'ri tushungan bo'lsam, murojaatchimiz ishlaydigan tashkilot mana shu qo'shimcha ta'tilini bermaslik lokal hujjatida ko'rsatilgan. U kishining tanishi garchand stajlari bir xil bo'lsa-da, yoshlari bir xil bo'lsa-da, tashkiloti boshqa bo'lgani uchun, uni lokal hujjatida shu narsa kiritilganligi uchun mehnat qonunchiligidagi yangi o'zgarishni olyapti, to'g'rimi? U kishining tanishi bitta tashkilotda 15 yildan beri ishlayotgan bo'lishi mumkin. U 15 yil deganda 6 kun qo'shib berilyapti. Yoki uning u kishini tanishini 12 yoshgacha ikkita farzand va 16 yoshgacha nogironligi bolasi bo'lishi mumkin. Unga 4 kun qo'shimcha beriladi. Mana shunaqa qo'shimcha mehnat ta'tili kunlari ham bor. Mana aytib o'tdim 401-moddada o'sha ayolmi, erkakmi farqi yo'q. Faqat ota-onasidan bittasiga beriladi. 12 yoshgacha bo'lgan ikkita farzand hamda 16 yoshgacha bo'lgan nogiron farzandi bo'lishi mumkin. Uni vaziyatiga qarab qo'shimchalar, yana qo'shimchalar bor. Anaqa og'ir mehnat sharoitida ishlagan xodimlarga qo'shimcha mehnat sharoiti bor va hokazo, shunga uni ko'rish kerak. Ikkita holatda vaziyatni. Agar masalan xodim ishxonasi 21 kun ta'til beradigan bo'lsa, lekin bunda ehtiyoji uzoqroq muddatni talab etsa, u holda yoki
kasallik varaqasi qilishi to'g'ri keladi yoki bo'lmasa o'z hisobidan, to'g'rimi? O'z hisobidan ta'til agar ehtiyoji, lekin agar u boyagi aytayotgan qo'shimcha ta'til olish uchun imkoniyati kriteriyalari to'g'ri kelsa, masalan, stajiga to'g'ri kelsa, yo qanaqadir farzandi bilan bog'liq bo'lgan qo'shimcha ta'tillarni olish imkoniyati mavjud bo'lsagina ola oladi. Qaramog'ida aytaylik bir bemor farzand emas, kattaroq yoshdagi bemor bo'lsa-chi, u inobatga olinmaydi? Yo'q, mehnat ta'tiliga u inobatga olinmaydi. O'zining qo'shimcha bor mas yo'rga. Yangi kodeksdagi yangi norma desak bo'ladi buni. Yangi qonunchilikka yangi norma kiritilgan, ya'ni qisman ish haqi saqlanadigan ta'til degan tushuncha bor. Qisman ish haqi saqlanadigan ta'til bu tashkilot, har bitta tashkilot o'zini jamoa shartnomasiga kiritiladi, kimlarga beriladi, qancha muddatga beriladi, qancha to'laydi. Kodeksda minimum normani o'z belgilab qo'ygan, mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoridan kam bo'lmaslik kerak deb qo'ygan. Ish beruvchi bilan o'zaro kelishuvga asosan qisman ish haqi saqlanadigan ta'tilga chiqishi mumkin. Endi yuqorida aytgandek, o'shani qancha miqdorda, qancha vaqtga chiqadi, puli qancha beriladi, kimlar chiqadi, bu jamoa shartnomasida belgilanadi. Agar o'sha jamoa shartnomasida uni imtiyoz belgilangan bo'lsa, bemalol masalan murojaat qilib turib, qisman ish haqi saqlanadigan ta'tilga ham chiqish huquqi mavjud. Yana qo'shimcha qilaman, mana shu qisman ish haqi saqlangan holda ta'til asosan favqulodda vaziyat, mana boshimizdan o'tdi 20-yilda koronavirus pandemiya davrida, o'sha davrda xodimlar asosiy ta'tilini ham olgan. Ish haqi saqlangan holda ishga ta'tilga chiqsa pulsiz qoladi. Mana shunaqa holatda xodimlarni qanaqadir qo'llab-quvvatlash maqsadida mana shunaqa joriy qilish mumkin. Asosan u qisman chunki amaliyotda unaqa mavjud emas hozirgi kunda, endi bo'lishi mumkin, asosan shu uchun anaqa holatlarda. Tushunarli. Xo'p, men ta'tilga chiqishdan oldin moddiy yordam so'rab murojaat qildim, biroq berishmadi. Bir yilda bir marotaba moddiy yordam olishga haqqim bor-ku deb so'rayapti. Bu har bitta yuqorida aytgandek, har bitta tashkilotni jamoa shartnomasi ishlab chiqiladi. Jamoa shartnoma ishlab chiqilishi shart ish beruvchilar uchun. O'sha jamoa shartnomasida belgilaydi. Masalan, xodimi imtiyozi, huquqlari, majburiyatlari, burchlari belgilanganda, unga o'sha imkoniyatdan kelib chiqib turib, bir yilda bir marta moddiy yordam ajratilishi bo'yicha. O'shanda lokal hujjatlari, o'sha jamoa shartnomasi ham bu lokal hujjat hisoblanadi. Ish beruvchi uni talabini bajarishga majbur. O'sha jamoa shartnomasini ko'rish kerak, har bitta tashkilotda bor. O'z biza Mehnat kodeksining 88-moddasiga asosan tarmoq jamoa kelishuvini ro'yxatdan o'tkazamiz. Bu tarmoq degani butun bir tarmoqniki. Tarmoqdan kelib chiqib turib, jamoa shartnomasi ishlanadi. O'sha tarmoq kelishuv ishlab chiqilayotganda xodimlarga shunaqa imtiyozlar borligi, xodimlar berilganligi bo'yicha bizlar alohida nazoratdan o'tadi. O'sha holatlarda bildirish ro'yxatdan o'tkazamiz. Demoqchiman, jamoa shartnomasida bu holat ko'rsatilgan, tanishib, masalan, agar jamoa shartnomasida ko'rsatilib bermayotgan bo'lsa, yuqorida murojaat qiladigan bo'lsa, biz aralashib holatni ko'rib chiqamiz. Huquqni tiklash bo'yicha amaliy yordam beramiz. Hozir bir savol bermoqchi edimda, bizda kasaba uyushmasining boshlang'ich tashkiloti mavjud bo'lmagan korxonalar ham bormi? Endi nazarimda hamma idoralarda bor. Bu kasaba uyushmasi boshlang'ich qo'mitasi monopol huquq bo'lib qolmasligi uchun xodimlarning boshqa vakillik organi degan narsa ham bor. Demoqchiman, agar kasaba uyushmasi tashkiloti bo'lmasa, xodimlarning boshqa vakillik organi bo'lishi kerak bo'ladi. Ya'ni qanaqadir yo'q, biz o'sha oyligimizdan baribir ma'lum foiz to'laymiz-ku har oyligimizdan demoqchiman. Shuning uchun ehtimol xodim haqiqatda bir yilda bir marotaba o'sha moddiy yordam olishga haqqi bordir. Haqqi bor. O'sha haqqi borligini aytayapman, lokal hujjat bilan belgilanadi. Xo'p, lokal hujjatda endi bermasin yoki berilmasin degan joyi bo'lishi mumkin. Lekin o'sha tashkilotda bor-ku kasaba uyushma. Qonunchilikning bir o'zaro nisbati degan tushuncha bor. Agar o'sha jamoa shartnomasi tarmoq kelishuvini inkor etadigan bo'lsa, o'sha bandi o'z-o'zidan haqiqiy emas hisoblanadi. U berilmasin degan bandini kiritib qo'yishi tarmoq kelishuviga zid bo'lib qoladi. Yo'q, endi berilmasin deb men hozir shunchaki aytayapman. Ehtimol berilmasin emas, o'shani qonuniy tilda qilib, o'sha xodimlarga berilmaydigan qilib qo'ygandir demoqchimanda. Endi
Demek lokal hujjatı da yok mu? Dot dedi mi? Voy dedi mi? Uşa modi yardımını alamaydı. Doğru mu? Lokal hujjatiga bog'liq. O'zi qonunchilikda belgilangan holatlarda, endi masalan, xodim huquqlari bor, moddiy yordam olish, bu moddiy yordam har xil holat, sog'lig'ini tiklaydi, uydagi bir holat qanaqadir. Endi uni holati ko'p. O'zi amaliyotda ko'pchilik holatda xodim ta'tilga ketayotganda moddiy yordamga qo'shib yozadi, o'shanda ikkalasini bittada qilib yuborishadi. Asosan bizda shu ta'tilga chiqayotganda arizasida asosan yozadi deb sog'lig'im tiklash uchun moddiy yordam ajratishini so'rayman. Hamda o'sha ta'til pulini hisoblaganda o'sha moddiy yordam pulini ham qo'shib beradi. Lekin masalan ta'tilga chiqmaydigan xodimlar bo'lishi mumkin o'sha yil davomida. Mana shunaqa xodimlarga yil yakunida o'sha ariza bilan mana dekabr oyida o'sha yil yakuniga kam qolganda ariza bilan ish beruvchiga murojaat qilish mumkin. Men sog'lig'im tiklash uchun moddiy yordam ajratishingizni so'rayman deb shunda o'sha bir yillik moddiy yordamni ajratib berish mumkin. Mumkin. Asosan amaliyotda mana shunaqa holat. Rahmat, bizda ayni dam reklama e'lonlarining vaqti ekanligini ma'lum qilishdi. So'ng mana yana davom ettiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, siz O'zbekiston telekanalida yuridik klinika ko'rsatuvining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz va biz bugun mehnat qonunchiligi bo'yicha savollarga javob beryapmiz. Hozir menga yana bir savol tushdi. Ya'ni mana bu ijodiy sohada ishlaydiganlar iltimos qilishdi. Aytaylik, mana gazetalarda, radio, televizorda ishlaydiganlar oyligidan tashqari ular gonorar, ya'ni qalam haqqi olishadi-da. Ta'tilga chiqqan paytida kadrlar bo'limi chaqirar ekanda, siz ta'tilda bo'lgan paytingizda maqola yozishingiz, ko'rsatuv qilishingiz, radio eshittirish tayyorlashingiz mumkin, lekin unga haq to'lanmaydi. Chunki siz rasman ta'tildasiz deb ogohlantirilibdi. Biroq uning ko'rsatuvi, radio eshittirishi maqolasi o'sha yillik haligi setka deyiladi. Efirga qo'yiladi, kiritiladi rejaga. U holda bu ijodkor tekinga ishlab berishi kerakmi? Mehnat qonunchiligi bo'yicha o'zi qanday? Gonorar mehnatga haq to'lash tizimiga kiritilmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. U gonorarni berish mumkin, shu o'zi to'g'rimi, noto'g'rimi? Agar ta'tildaligi uchun haq qalam haqqi to'lanmaydigan bo'lsa, hech kim ishlamaydi. U xodimni chaqirib olmaslik kerak. Agar xodim kelib ko'rsatuvimni qilib beraman, mayli o'z ixtiyori bilan bo'lsin va ixtiyoriy majburiy bo'lsin deylikda, o'sha rejada turgani uchun kelishi mumkin birinchi sabab va ikkinchi sababi o'z ixtiyori bilan kelishi mumkin, shunga zarurat borligi uchun, mayli oylik olmasam hech bo'lmasa qalam haqqimni olay debdi. Mumkinmi, yo'qmi? E'tiroz juda to'g'ri. U gonorar boshqa narsa, ish haqqi boshqa narsa. Mana mehnat ta'tili davrida unga mehnat ta'tili hisoblab chiqiladi. O'sha mehnat ta'tilini hisoblab chiqilganda oxirgi 12 oylik periyoddagi barcha uni o'sha ish haqiga tegishli bo'lgan daromadlari o'rtacha ish haqisi hisoblanib chiqib, gonorar hisoblanmaydi. Buni ichida gonorar o'tirmaydi. Buni ichida gonorar yo'q. Shuning uchun o'sha mehnat ta'tilini alohida olib alohida gonorarni to'lash ham mumkin. Chunki mehnat ta'tilini haqqini ichida gonorar yo'q. Shuning uchun demak ijodkorlarning mehnat ta'tili uchun to'lanadigan puli juda kam summada chiqarkan. Chunki gonorarni inobatga olinmaydi. Chunki undan daromad solig'i balkim to'lanar, to'lanmas, uni soliq ushlab qolinadi, lekin gonorardan ham, qalam haqqidan ham soliq holat bo'yicha kiritilish kerak bo'ladi-ku o'zinda. Endi u mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadga kiritilmaydi, u o'sha soliq kodeksida 371 moddasini qarab chiqish kerak ekan. Agar o'sha gonorar mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadga kirsa, undan soliq ushlansa, soliq ushlanadi, buni aniq bilaman. Agar balkim adashgan bo'lishi mumkin, soliq bilan bog'liq masala bo'lgani uchun. Agar gonorardan daromad solig'i ushlansa, hamda gonorar puli, yil davomida olgan gonorar puli mehnat ta'tilini pulini ichida o'tirsa, unga bermaslikka haqqi ham bor. Demak, ta'tildalik paytida u ijod mahsuli uchun tayyorlasa ham haq to'lamaslikka haqqi bor. Shunaqami? Endi qo'shimcha qilay, shunga bitta holat hozir gonorar, ijodiy ishi, qalam haqqi, boshqa masalalar uni mehnat shartnomasiga kiritilganmi, kiritilmaganmi uni ko'rish kerak bo'ladi.
bu mehnat shartnomasiga kiritildi degani bunga ta'tilga chiqqanda berilmaydi, ta'tilda chiqmasang beriladi degan masala bo'lmaydi. U ilk ta'tilni pulini hisoblashda ham hisobga olinadi agar mehnat shartnomasiga majburiy qilib kiritilgan bo'lsa. Shunda xodim borib kimdan so'rash kerak? Yuristdanmi yo kadrlar bo'limi boshlig'idan so'rash kerak? Mehnat shartnomasi yoki mehnat kodeksini bering dedimi, nima dedi? Mehnat shartnomasini oladi. Mehnat shartnomasida ko'rsatiladi nimalarni bajarish kerak. O'sha masalan, qalamaqi ijod qiladigan boshqa gonorar keltiradigan vazifalarni u bajarish majburiyati bormi yo'qmi? Agar o'sha majburiyat ta'tilda bo'lishdan qat'iy nazar, demak, o'sha ko'rsatuvini vaqtida qilish kerak, eshitirishni vaqtida qilish kerak degan narsa shartnomada ko'rsatilgan bo'lsa, agar, deyapsiz. Mehnat shartnomasida ko'rsatiladigan bo'lsa, demak, haq to'lanish kerak. Haq to'lanadi. Agar undan tashqari alohida boshqa kelishuvlar bo'lib turib, qalamaqi gonorar keladigan boshqa kelishuvlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha mehnat shartnomasi doirasida aytganda berilmaydi. U mehnat ta'tiliga chiqayotganda o'sha mehnat ta'tili puliga qo'shilmaydi. Lekin agar mehnat shartnomasini ko'rmadi ham deylik, oylik maoshidan va o'sha qalam haqidan soliq ushlanib qolinishi bu 100% aniq fakt bu, ma'lumot bu. Demak, sizni fikringizga tayanadigan bo'lsam, modomiki daromaddan soliq ushlab qolinar ekan, ta'til vaqtida unga gonorar to'lanmasligi haqqi bor deyapsiz, to'g'rimi? Endi u majbur emas, lekin ta'tilda aslida dam olish kerak. Xuddi mana lekin agar xodim o'z ixtiyori bilan, men shu ko'rsatuvni qilaman desa-chi? Xuddi bu ishga chaqirib olingandek gap emasmi? Mehnat shartnomasida u shart qilib ko'rsatilgan bo'lsa, unga ta'tilga chiqarilgan vaqtda uni ko'rsatuvga yoki boshqa yerga chaqirishi, boyaga aytganda, u ishdan chaqirib olish hisoblanadi. Ta'tildan chaqirib olish yoki bo'lmasa ta'tilda unga qo'shimcha vazifa yuklash bo'lib qoladi. U chunki ta'tilga chiqarildi. U o'sha qancha necha kun bo'lsa, necha kun periodda u ishdan ozod etiladigan davr. Bilasizmi, yuridik klinikaga 3 yil bo'ldi. Mana shu loyiha 3 yildan buyon efirga uzatiladi, oyida 2 marotaba. Hisoblaganda juda katta raqam bu. Lekin har gal mehnat qonunchiligi mavzuni taqaganimizda mana shu savol har gal beriladi. Va biz bu studiyada juda ko'pchilik bilan, aynan o'sha mehnat qonunchiligiga aloqasi bor ko'pchilik bilan mana shu savolga javob berganmiz. Lekin shu savolga javob bergandan keyin ham shu savollar yana kelib tushyapti. Nima bu, nimadan dalolat? Demak, o'sha ijodiy faoliyatda mehnat qiladiganlarning yoki yuristlari gapni tushunishni xohlashmaydi, yoki kadrlar bo'limi buni inkor etadi. Garchand bu yerdagi mutaxassislar yo'q, to'lasa bo'ladi desa ham to'lanmaydi, to'lamasa bo'ladi desa ayni muddao bo'ladi. Nimaga mana shu savol nimaga doim yechimini ochiq qoladi, nima uchun? Xo'p, mehnat shartnomasida shart qilib ko'rsatilgan bo'lsa, uni chaqirish ko'rsatuvni olib borish majburiyati yo'q. Agar unda eshitirish, maqola tayyorlash agar ko'rsatilmagan bo'lsa, mehnat haq o'sha ta'til haqida ta'til puliga qo'shilmaydi, lekin u mehnat shartnomasiga aloqador ish bo'lmaydi, boshqa ish bo'ladi. U mehnat ta'til davrida ham kelib o'tkazib ketaveradi, unga odatdagidek pulni olaveradi. Unga hech qanaqa cheklov yo'q. Demak, baribir o'sha mehnat shartnomasini ko'rish kerak ekan. Keyingi gal bizga shunday savol tushsa, biz iltimos qilamiz, shu bot kanal orqali o'sha mehnat shartnomasining rasmini bizga jo'natishingizni so'rab qolamiz. Xo'p, ishga kirganimga 3 oy bo'ldi. Xodimlar bo'limi boshlig'i attestatsiya imtihonidan o'tishimni aytdi. Shu to'g'rimi? Endi xodimlarni attestatsiyaga jalb qilish o'zi har birta tashkilot tomonidan o'sha vazirlik mahkamasini hukumatni qarorlar bilan belgilanadi. Masalan, ta'limga alohida attestatsiya o'zini attestatsiyada o'tkazish bo'yicha nizom tasdiqlanadi. Har birta tashkilotda attestatsiya o'tkazish nizomlari bo'ladi. Endi ko'pchilik, masalan, amaliyotda yurgan bo'lsam, attestatsiya bo'yicha qatnashganlarim yoki boshqa holatlarda 3 yil masalan ishlamasdan turib attestatsiyaga jalb qilinmagan. Birorta holatda men ko'rmadim 3 yilgacha bo'lgan xodimni attestatsiyaga jalb qilish holatini. Suhbatga. Suhbat endi qanaqa suhbat? Xola endi suhbatda ham nima dedi? Tartibi borki, masalan, attestatsiya bo'lsa
komissiya tuziladi, savollar oldindan e'lon qilinadi, boshqa har xil holat. Endi suhbat bu aynan nima ishga kirishda suhbatmi yoki ishga kirishga suhbat bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam ba'zi idoralarda bor-ku, mana xodim aytaylik 3-4 yildan buyon ishladi, uni lavozimini ko'tarishmoqchi. Lavozimini ko'tarish qo'shimcha maxsus komissiya preferensiya beradi. Masalan, qarang, xodimni ishlab turgan xodimni uni lavozimini oshirishmoqchi. Oshirishga endi masalan suhbat qilib ko'radi. Haqiqatan buni olib keta oladimi? Bunga qo'ysak bajara oladimi degan mazmunda bir ishga kirish oldi suhbat qilish mumkin. Yo, o'zi attestatsiya to'g'risida qayerda ma'lumot olsa bo'ladi? Haqiqatan ehtimol istisno holatlar bordir. 3 oydan keyin ham attestatsiya topshirishi shart bo'lgan idoralar bordir ehtimol. Hozir yuqorida aytganimdek, attestatsiya bo'yicha har birta tashkilotda o'sha Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadigan nizom bo'ladi. Masalan, aytayapman, ta'lim tashkilotlarida o'zini holati bor. Endi bu aynan qaysi tashkilot uni o'zini attestatsiya nizomi bormi, tasdiqlanganmi? Masalan, bizani xodimlar bo'yicha Vazirlar Mahkamasi qarorida belgilanadi deb ketilgan. O'sha Vazirlar Mahkamasi qarori bo'yicha aynan nima bo'ladi? Ishlab chiqilgan nizom bo'lishi kerak, qisqasi attestatsiyaga jalb qilish uchun. Demak, agar bu ham demak o'sha korxonani lokal hujjati bilan bog'liqmi shunda? Shunaqa bo'ladimi? O'sha sohani, o'sha tarmoqni tartibga soluvchi hukumatning qarori yoki nizom, o'sha qaror bilan tasdiqlangan nizom bo'lishi kerak. Tushunarli. Masalan, o'qituvchilarniki alohida, oliy ta'limniki, maktablarniki, hammasinikini o'zini alohida attestatdan o'tkazish tartibi mavjud. O'sha tartibda belgilanadi har bitta holatda. Misol uchun homilador ayollarni yoki 2 yoshgacha farzandi borlarni attestatsiyaga jalb qilmaslik holatlar. Bu narsalarni hamma shartlarini belgilanadi shu nizomlarda. Tushunarli. Demak, keyingi savol, men universitetni bu yil bitirdim va OTMga biriktirilgan tashkilotga yo'llanma asosida ishga keldim. Biroq bu yerda menga mutaxassisligim bo'yicha emas, boshqa ishni taklif qilishdi. Avvaliga indamadim. Oradan 2 oy o'tibdi hamki, mutaxassisligim bo'yicha ishga o'tkazishmayapti. Vaholanki, mening mutaxassisligim bo'yicha vakant lavozimga e'lon berishgan. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi? Endi hozir milliy vakansiyalar bazasidami yoki bu Argos orqali hal bo'ladimi, bu ochiqlanmagan savoldi. Endi demak, agar mening mutaxassisligim bo'yicha vakant lavozimga e'lon berishdi degan bo'lsa, o'sha tashkilotni o'zini saytida ham bo'lishi mumkin. Yo'llanma bilan, balkim bizani tuman bandlik ko'maklashish markazlari orqali OTMga biriktirilgan tashkilotga yo'llanma orqali keldim deyaptilar. Universitet yo'llanmasimi yoki bizada ham yo'q, mana aytaylik, bandlik yo'llanma orqali borganmi? Yo'q, mana aytaylik, mana tushunarli qilib aytayaptilar. OTMga biriktirilgan tashkilot, ya'ni mutaxassisligidan kelib chiqib, universitet universitet kadr tayyorlab beradigan biror tashkilot bilan o'shanga yo'llanma bergan, ya'ni biz sizlarga kadr tayyorlab beramiz deb yo'llanma beryaptida. Bular aytayaptilarki, umuman mutaxassisligim bo'yicha emas, boshqa lavozim berdi, lekin vaholanki u yerda meni mutaxassisligim bo'yicha vakant e'lon qilingan deyaptida. Endi mehnat qonunchiligiga asosan mehnat shartnomasi ishga qabul qilish, ishdan bo'shatish, ya'ni mehnat shartnomasini tuzish, mehnat shartnomasini bekor qilish bu bevosita ish beruvchining huquqi hisoblanadi. O'shandan kelib chiqib turib 4939 da bor, o'sha malaka talabiga talabini ish beruvchilar tomonidan mustaqil belgilanadi deyilgan. O'shandan kelib chiqib turib, masalan, u mutaxassisligi bo'yicha tajribasi kamligidir ehtimol. 2 oy ekan, bor yo'q 2 oy bo'pti. O'sha holatlardan kelib chiqib turib, balkim malakasi boshqa narsa yetmaganligi uchun obyektiv subyektiv ta'sirlar bordir. Endi sabablar bo'lishi mumkin. O'shandan kelib chiqib turib, endi asossiz o'tkazilmayotganligi yoki boshqa holatini endi o'rganib chiqsa bo'ladi, lekin endi man hozir shu joyda bir o'zim ham bir necha yillik mehnat stajiga ega bo'lgan bir shaxs, fuqaro sifatida, xodim sifatida aytishim mumkinki, masalan, kundan kunga o'sha kadrlar oldiga qo'yiladigan talablar yuqorilab boryaptida. Masalan, hamma korxona ham o'ziga tajribali, bilimli, har qanday ishga juda osonlik bilan kirishadigan, yangilikka intiluvchan xodimni olishni xohlaydi. Endi bizga murojaat qilgan yigitmi, qizmi bilmayman, sizga aytmoqchi bo'lganimiz, bor yo'q 2 oy bo'pti ishga kirganingizga. Biz kezi kelganda 4 oylab, 5 oylab shogird tushib yurib, masalan, keyin bir lavozimga
keyin bir ishga qabul qilinganmizda men aytmoqchi bo'lganimki, ehtimol siz aytayotgan tashkilot, biz bilmaymiz qaysi tashkilot haqida gap ketyapti. Bu yerda sizning lavozimingiz, sizning mutaxassisligingiz bo'yicha ehtimol magistrlik malaka talablari yo'q. Magistrlik darajasi so'ralayotgan bo'lishi mumkin. Sizda ehtimol bakalavr bo'lishi mumkin. Bu birinchisi, ikkinchisi, haqiqatda o'sha ma'lum bir stajga ega bo'lgan xodimga ehtiyoj bordir. Ehtimol boshqa sabablari bordir. Shoshqaloqlik qilib 2 oyni o'zida bunaqa nima deydi, hali ayuhannos olishga menimcha erta, chunki qancha ko'p shogird tushib o'rganib yursangiz, ertaga sizdan yaxshi bir kadr yetishib chiqadi. Bizda endi bir nima deydi, bir tajribali inson sifatidagi maslahatimiz shundan iborat. Albatta, siz har bitta tashkilotda o'sha har bitta lavozimga malaka talablari belgilanadi. Balkim o'sha malaka talablariga o'sha hali javob bermas, bera olmayotgandir. To'ppa-to'g'ri. Keyingi savol, funksional vazifamdan ortiq yuklamam bor. Biroq ta'tilga yoki bola parvarish birov ta'tilga yoki bola parvarishiga ketadigan bo'lsa, uning ham ishi menga yuklanadi. Ammo oyligimga qo'shimcha ustama qo'shilmaydi. Buning tartibi aslida qanday deb so'ralibdi. Demak, bu korxonada kim ta'tilga ketsa yoki bola parvarishiga ketsa, hamma ish mana shu xodimga, murojaatchimizga tushar ekan, lekin pul boshqa to'lanmas ekan. Shu to'g'rimi? O'sha boya birinchi savolimiz o'rindoshlik to'g'risida edi. Shu o'rindoshlikda 297-son Vazirlar Mahkamasi qarori bilan belgilangan nizomda o'rindoshlik bilan birgalikda bir necha lavozimda ishlash tartibi ham belgilangan. U o'sha masalan yo'q bo'lgan xodimni o'rniga ishlash, vaqtincha ishlagani uchun unga o'zining lavozim maoshini 50%gacha qo'shimcha to'lov belgilanishi kerak. U bepul emas, ya'ni o'sha to'lovni kim rahbar hal qiladimi? Unga qo'shimcha vazifa yuklayapti. Uni boshqa lavozim o'zini lavozimdagi bajarayotgan yuklayotgani qonuniy hujjat bilan nima rasmiylashtirilishi kerakdi. Agar og'zaki aytilgan bo'lsa, to'lanmaydi albatta, lekin buni albatta rasmiylashtirish kerak, o'sha buyruq chiqarib asoslab. Rasmiylashtiring deyishga andisha qilish mumkin. Qanday yo'l tutamiz? Endi hozir andisha bilan qorin to'yib qolmaydi yoki pul to'lanmaydi. O'shanga agar haqiqatdan unga bir necha kasb lavozimda vazifa, qo'shimcha vazifa yuklanayotgan bo'lsa, u o'zini haqqini ham baribir bilish kerak, talab qilish kerak edi. O'sha 297-sonli qaror bilan tasdiqlangan nizomda aytilgan minimum o'sha kasbi, o'sha lavozimni 50%gacha miqdorda berilishi mumkin. O'zi bitta xodimga, aytaylik, men deylik, mana shu murojaatchini o'rnidaman. Sizni ham ishingiz menga yuklandi, bularni ham ishlar menga. Menga mumkinmi bir parakayga o'zimdan tashqari yana 2 kishining ishini yuklash? Agar bo'limlarimiz bir-biriga yaqin bo'lsa deymanda. Yo'q, o'zi bir stavkasiz asosiy, bir stavkasiz o'zingiz asosiy ishingizni bajaryapsiz. Yana plus bitta odamni ish yuklanyapti sizga. Uji siz yana ololmaysiz. Demak, menga qo'shimcha ravishda bittagina qaysidir hamkasbim yo'q bo'lsa, o'shani vazifasi menga o'tishi mumkin. 2-3 nafarniki o'tmaydi. Yo'q, chunki bu yuqorida aytgandek o'rindoshlik talabidan ham kelib chiqadi. O'rindoshlikda ham bekorga 1.5 stavkaga ishlash mumkin deb belgilab qo'ymayapti. Demak, tartibi xuddi o'rindoshlik bilan bir xil bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, keyingi savol, xususiy firmada ishlayman. Firma xo'jayinining ayoli bizda bosh hisobchi, o'g'li bosh menejer. Yana bir o'g'li xodimlar bo'limi rahbari. Manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonunga zid-ku bu holat deyilyapti. Endi xususiy firma bo'lgandan keyin xo'p, bizada cheklov mavjud. Cheklov davlat korxonasida ishlayotgan davlat xizmatchilari bilan bog'liq. Mehnat kodeksida 121-modda u yerda qarindosh urug'chilikni cheklash bo'yicha keyin Vazirlar Mahkamasining qarori bor, hozir ham amalda kuchda, 133-sonli. Bu yerda ro'yxat belgilangan, ro'yxatda kimlar ishlashi mumkin. Bu yerda biza faqat cheklovni davlat korxonasida davlat xizmatchilariga nisbatan ishlatyapmiz. Xususiy firmaga nisbatan bizani masalan qonunchilik, mehnat qonunchiligida cheklov belgilanmagan. To'g'ri. Men xususiy bog'chada ishlayman. Sentyabr oyidan ish haqi va pensiyalar oshirildi. Biroq bizning rahbarimiz xususiy bog'cha bo'lgani uchun daromaddan kelib chiqib, ko'tarish yoki ko'tarmaslikni hal qilishini aytdi va oyligimiz oldingidek qolar ekan. Shu to'g'rimi?
Endi bu oshirish masalasi budjet tashkilotlari uchun o'sha 1-sentyabrdan 10% 15% oshirilishi bu faqat shu budjet tashkilotlari yoki budjetdan moliyalashtirilgan tashkilotlar. Yo'q, lekin mana shu xususiy sektor bo'ladimi, davlat sektori bo'ladimi? Baribir mehnat bir xil-ku hamma joyda. Mehnat bir xil, u o'zini daromadidan kelib chiqib. Aslida xususiy sektorlar davlatnikiga nisbatan xodimlarini ko'proq qo'llab-quvvatlash kerak, chunki u xususiy, u daromadli soha. Daromadli, endi ish beruvchi chiqib turib, ular daromadini oshirish uchun prezidentning qarorini yoki birorta qonunni kutish shart emas. Ular istagan vaqtda oshirishi mumkin. Aynan ularga prezident qarori yoki boshqa bir hujjat chiqishi shart emas. Ular bilan bog'liq emas. Masalan, aytaylik, mana shu prezident qarori chiqmasdan oldin agar xodimlarning ish haqqini oshirgan bo'lsa, men yaqinda oshirdim-ku deb ham oshirmasligi mumkin. Albatta. Ha, demak, baribir bu xususiy bo'lgandan keyin xohlasa oshiradi, xohlamasa o'zini moliyaviy imkoniyatidan kelib chiqib. Chunki budjet tashkiloti emas, xo'jalik hisobidagi. Hurmatli ekspertlar, bugungi ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun minnatdorligimni bildiraman. Yuridik klinika teleloyihasining navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Hurmatli teletomoshabinlar, mehnat qonunchiligiga oid sizlarni yana qanday savollar qiziqtiradi? Bizga Telegram bot kanaliga yozib yuboring. Biz albatta ko'rsatuvlarimizda ularga mutaxassislar ishtirokida javob beramiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.